Assalomu alaykum. Navbatdagi zaif kelganmiz. Bu yerda katyol Royal katyoli. Bularda davleniya tushib ketaverib, Y8 ошибка bergan. Y8 ошибка bularda davleniya tushib ketgan vaqtda bo'ladi. Bunga sabab biz kelganimizda mana bu orqasida расширительный bachok bo'ladi. Shu bachok tekshirish holatiga kelgan. Sababi qaralmagan o'z vaqtida. Shuni hisobiga bizga kelib boshqa расширительный bachok qo'yib, bularga hammasini zamin qilib, to'g'rilab ishlatib berdik. Royal katyoli. Hozir mana shu ochdi, o'zi katyol polностью ishlayapti. Ko'rsada bo'ladi. Olov yondi, olov bor, ishlayapti. Royal katyoli. Kimga shunaqa muammo bo'lsa, bemalol qo'yib chiqsanglar bo'ladi.